Assalomu alaykum, aziz kanalimiz obunachilari. Lifestyle Uz kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan juda xursandmiz. Agar ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga uyda va ko'chada kiyishga mos bo'lgan va sarpo uchun ham to'g'ri keladigan sarpobop liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описание da Telegram ссылка mni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram ссылка mni joylab boryapman. Ushbu ссылка orqali kirib, liboslarni razmeri va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga uyda va ko'chada kiyishga to'g'ri keladigan chiroyli liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu liboslarimiz sarpo uchun ham to'g'ri keladigan liboslardir. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описание da Telegram ссылка mni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram ссылка mni joylab boryapman. Ushbu ссылка orqali kirib, liboslarni razmeri va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimizni ham nomini yozib qoldirib boryapmiz. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni nafaqat YouTube kanalimizga, balki Instagram, Telegram kanallarimizga ham razmer va narxlar bilan joylab boramiz. Xohlagan sahifangiz orqali kuzatishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. В каждом движении стиль и мечты. Малини приносит желания твои. Выбирай сердцем, заказывай смело. Мода приходит, когда ты готов. Шелковые ритмы, огонь в каждом шаге. Твой образ рождается здесь. Малини стиль твоей мечты. Онлайн легко, с доставкой любви. Малини мода твоего дня. По всему Узбекистану к тебе летят. Теплые краски, дыхание ветра, новые образы, каждый момент. Шагай в своем ритме, живи ярче света. Малини твой личный акцент. Ткани.